Mana ayrim dinlarda o'ng betingga hujum ursa deydi, chop betingni tutib ber deydi. Bu to'g'ri emas. Alloh taolo aytayapti, meni mo'min bandalarim agar ularga birov zulm qilsa, zulmga qarshi kurashadi. Kurashib g'olib bo'ladi, yengadi. Shuning uchun taslim bo'lib qolish, xorlanish, suskash bo'lish, shijoatsiz, g'ayratsiz bo'lish bu mo'min kishiga yarashadigan sifat emas. Chunki mo'min Alloh bilan birga bo'ladi. Unga suyanadi, undan panoh so'raydi. Mo'minga yarashmaydi ojizlik. Chunki mo'min al-Qohir bo'lgan Robning bandasi. Mo'min al-Qoviy bo'lgan Robning bandasi. Mo'min al-G'ani, boy bo'lgan, behojat bo'lgan Allohning bandasi. Bunaqa Robning bandasi xor bo'lishligi mumkin emas.